Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun 27 dekabr 2025-yil. Demak, bugun pritseplarimiz ko'payib ketdi, anchagina, soni 16 ta. Xo'p, pritseplarimizni ko'payib ketgan munosabati bilan aksiyaga qo'yib bermoqchimiz. Demak, 2 ga 1.30 pritsepimiz, bilasizlar, 8,5 million sotilgan. 2 ga 1.30 pritsepimiz. Mana shu 2 ga 1.30 pritsepimizni shu 8,5 millionga tenti bilan beramiz. 8,5 million, tentlari, mashinangizga фаркоп lari, xo'p, hamma yog'i bo'ladi. Bitta tagiga e'tibor qilasizlar buni. Tag qismi, demak, xo'p, yangi rissor bosilgan, ishlamagan rissor bu. Damas rissor. Xo'p, osiga rissor qo'yilgan, osini ichki tarafiga mana shu yerga rissor qo'yilgan и balonlari развал olinayotgan holatda bo'lgan. Развал olsa bo'ladi bemalol. Tag karkaslari ancha baquvvat, qalin to'qilgan. Qalin лист dan bo'lgan, demak, yonlari qalin лист qo'yilgan и germetik qilingan. Ichlariga, taglari ham qalin лист dan bo'lgan. Mana bunday оцинковка lik qilib turib tent qo'ysa, ustiga оцинковка ning orasidan suv o'tib ketadi. Mana bunday joylarda mana ochiq turibdi. Hamma оцинковка ga mana shunday ochiq bo'ladi. Mana bu tomonlari mana ko'rinib turibdi, ochiq. Bundan suv kirib ketib qoladi ichkariga. Ko'rishingiz mumkin. Shu sababdan qalin лист ligiga, demak, tent o'zi suv kirmasligi uchun qo'yiladi. Qalin лист iga olsangizlar, germetik qilingan bo'ladi и yopiq bo'ladi стык lari. Umuman suv kirmaydi. Ko'rishingiz mumkin. Demak, aksiyamiz. Xo'p, mana shu pritseplar, 16 ta pritsep tugagungacha davom etadi, azizlar. Demak, 2 ga 1.30 tentli pritsepimiz 8,5 million, фаркоп lari bilan hamma, demak, o'rnatib berishi bilan, фаркоп larni o'rnatib berib, toqib, dokumentlarni qilib chiqarib yuboriladi. Demak, 8,5 million. Shoshilinglar, ulgurib qolinglar. Kimga mana shunday pritseplar kerak bo'lsa, demak, tentlarini ham, фаркоп larini ham bonus qilib beramiz, azizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, charchamanglar. Like bosinglar, kommentariy qoldiringlar. Sog' bo'linglar.